Мая салам. Мадымга хая. Шуя Харазимдаги оловларни чиқарган. Салом аким амага. Мадымга хая. Датада SM курс оқитувчисиман. Datada ishlab boshlama bu yil 3 yil bo'ladi. Faoliyatim davomida o'qituvchilikka boshlaganimni 1,5 yildan oshadi. Qabasam bo'yicha dars berishni 1,5 yil oldin boshlaganman. Birinchi darslar baribir ham qiyin bo'lgan, uchun esa vaqtimda ham xodim sifatida ishladim, ham SM bilan dars berardim. O'quvchilar har xil savollar bilan, qo'rquvlar bilan keladilar. O'xshaymi, o'xshamaymi, olib ketib bilamanmi degan narsalar ko'p bo'lgan va ularni qiziqtirgan savollarni javob berish biroz qiyin bo'lib qolgan. Ya'ni baribir hamma o'qituvchidan 3 oy davomida o'qitgandan keyin biror bir natijaga chiqarish eng mas'uliyatli taraflaridan biri hisoblanadi. SMM'ning o'z ma'nosi ijtimoiy tarmoqlar marketingi deb yuritiladi. Yana ham uni kengroq qilib tushuntirsak, biznesni tejamkor, oson brendini tanitish, sotuvini oshirish va uni mijozlar sodiqligini ijtimoiy tarmoqlarda ushlab qolishga qaratilgan yordam beruvchi qurol deb aytsak bo'ladi. SMM'ni yana boshqacha deb aytadigan bo'lsak, biznesni tejamkor yuritishda yordam beruvchi qurol. SMM shikasi o'sha biznesni tejamkor yuritishda yordam beruvchi shaxs deb aytsak bo'ladi. Ya'ni ijtimoiy tarmoqda SMM yuritish, ya'ni marketing yuritish orqali bizga ko'plab summani tejab, yaxshiroq natijaga erishishimiz mumkin. Sohada o'quvchilardan keladigan feedbacklardan qaraydigan bo'lsak, bu birinchisi klientlar bilan ishlash, ya'ni mijozlar bilan ishlash. Topishda uncha muammo bo'lmaydi, agar o'quvchi o'zini ustida ishlab, ijtimoiy tarmoqda o'zi ishlagan portfoliolarini, ishlarini qo'yib borsa, undagi problema klientlar bilan ishlash. Xo'p, bundan chiqib problema bo'ladi. Ya'ni o'quvchi o'zini ko'p baho beradi va ko'proq summa so'ragan natijasida konflikt kelib chiqishi mumkin va klientdan ham, ya'ni biznes egasidan ham talab etiladigan narsa ko'proq narsa so'raydi va ozroq summa beradi. Bu boshlanishidan oddiy holat, tabiiy holat desak ham bo'ladi, chunki ishonch kelib olguncha SM harakat qilishi kerak. Ya'ni bu o'zi aytgan summa loyiqligini ko'rsatish uchun. Aynan shu joyda biroz konflikt kelib chiqish holatlari ko'p bo'ladi. SM shiklar aytgan bo'lardim, iloji bo'lincha toza ishlashlarini va vaqtinda ishlashlarini, chunki bir SM shiklizdan boshqa SM shiklara obro'sini ishlash jarayonida katta salbiy ta'sir etishi mumkin. Va men ham o'quvchilarga aytadigan gapim, boshqalarning gapini tinglamaslik, nachindasa shuning vaziyatlar bo'ladi. Sen o'zingcha bloger bo'lsandan, sen o'zingcha SM'de yürüpsenden deyen sözler boğan ve bunu bana köp işitkenmen. Çünkü hiç kimde işitmezsen özünü, ictimai tarmakta yürütüşünü, brandin üstünde işleşini örgensiyeler, klient bilen muamma bu mıydı? Ve yine maytıdı onu, Viner'la bilen işleşmeyle ve Vine amanla da baytaman. Bunlar hem o SM şekli özü için apkarıydılar. Prosmotor boladı, aktif boladı, tüpürüş gerek mi aktive, prosmotora. Onun için ular biznesmen bilan ishlashi kerak. Ularga biznesmen kerak va shular biznes egalari, ya'ni ular yosh kattaroq shaxslar deb qaraydigan bo'lsa, shularning fikrlashinda, shularning ichki narsani ko'radilar yoki qabul qiladilar, shuna darajasini akkuratni ishlasalar, ularga yana ko'proq foyda bo'lar edi. Ko'pchilik o'quvchilardan bo'ladigan muammolardan biri bu ideya yo'q deb nolidilar. Ideya qilish uchun kuzatishda davom etish kerak. Yaxshi kontentni, chet tillarni kontentini, keyin shu o'zini sohasidagi odamlarni, kreativ odamlarni YouTube yoki boshqa ijtimoiy tarmoqdagilarni kuzatishda davom etish kerak va mahalliy sharoitdagi O'zbekiston shu mahalliy sharoitida bo'lib turgan trendlardan yajibancha foydalanish kerak. Albatta, chegaradan chiqmagan holatda, ya'ni vaynerskiy holatda o'tib ketmagan holatda chiroylata boshi kreativlardan foydalanib, trendlardan foydalanib turish kerak. SM muvaffaqiyatli ishlash uchun va biznes egasini foyda olib kelish uchun mavsumdan va trendlardan foydalanish kerak. Masalan, video studiya uchun mavsum bu to'y mavsum hisoblanadi. To'y mavsumini podxod qilgan holatda reklama ishlanishi kerak, shuni videolar olinishi kerak, takliflar berilishi kerak. Trendlar ham xuddi shuning. Endi trendlar doimiy, agar video studiyani trendidagilar bu uylanish temasi bo'ladi albatta video studiyaga deydi, murojaat qiluvchi klientlar kimlar o'zi degan analiz etganda xuddi shu odamlardan kelib chiqib turib, video ishlansa, undan ham yaxshi bo'ladi. Nechunki ko'pchilik SM deganda
video işləşini çünədən, video mənsu aynən nə üçün işlənişi gərək, mağzın oğuday, kimə patxot ətəlişi gərək, kimlə güzətədə özübün, kimə maz video işlənişi gərək, rəsim çürüşü gərək ili başqa. Hətta teksadan etibar bəriş gərək. Bu da sünni məcəcədən ərsəsi görək.